I don't understand what the spark Politsiya was for the bostirib kelishiga police nima to sabab decide to bo'lganini move in. tushunmayman. Britaniya politsiyasi qotillik qurboni bo'lgan ayol xotirasi marosimiga qilgan javobi tufayli tanqid qilinyapti. Sara Everard Londonda uyiga ketayotganida g'oyib bo'lgan. Bir politsiya zobiti uni o'g'irlash va o'ldirishda ayblanmoqda. Kechki 6 dan sal oldin kelib qo'shildim. Vaziyat sokin, juda yoqimli edi. Tadbir sahna atrofida bo'layotgandi. Sara xotirasiga gullar, nomalar, shiorlar qo'yilgandi. 6:30 atrofida tadbir kayfiyatida g'azab sezila boshlandi. Odamlar politsiya bizni bostiradi deya qichqira boshlaganlar uchun politsiyaga bu tadbirni nazorat ostiga olish qarori berilgan ko'rinadi. O'zaro tortishuvlar, yoqalashishlar boshlanib ketdi. Saraga qo'yilgan shamlar, gullar va shiorlar oyoq ostida qoldi va har zamonda sham shisha idishlari sinayotgani eshitilardi. Politsiya COVID cheklovi sabab tadbirni taqiqlagandi. Cheklov tufayli 4 ayol hibsga olinib, olib ketilgan. Qo'llarimda kishan bilan minivanda o'tirar ekanman, boshqa ayollar bilan yelkama-yelka turmoqchi edim xolos deb o'yladim. Bunga yillab davom etgan qo'rquv sabab. Kichkinaligimizdan tegajog'likni sezamiz. Ayollarga tahqirlash va zo'ravonlik borligidan ogohmiz. Juda agressiv edilar. Qo'llarimni qayirishdi. Qo'llarimga kishan solishdi. Atrofimdagi go'zal ayollar, birining suratini ko'rgandirsiz, uni yerga yotqizishdi. Politsiyachilar uning beliga oyoqlari va tizzalari bilan bosishdi. Kadrlarni ko'rish juda qiyin. Odamlar g'azabini va televizor, ijtimoiy tarmoqlardagi xavotirlarini tushunyapman. Lekin pandemiya davrida biz politsiyadan juda qiyin vazifani bajarishni talab qildik. Yirik yig'inlar, taqiqlovlarning bari faqat bir narsa, aholi salomatligini himoya qilishni maqsad qilgan. Shu maqsadda qonun ham ishlab chiqilgan. Bilasizmi, agar ular biz bilan yelkama-yelka turib, bizning tarafimizda ekanliklarini ko'rsatishganida vaziyat umuman boshqacha bo'lardi. Biz tez tarqalardik. Oramizdagi bunday farq o'rniga birga ekanimizga ishonib ketardik. Bosh vazir Boris Jonson kadrlardan o'ta xavotirda ekanini aytdi. Politsiya safida ichki tergov ochilgan.